do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Men bu sharoyitida teska yasadim. Agar sizni qiziqtirsa, mana shunaqangi dasgox videoni oxirigacha ko'ring. Mana shuni yasalish jarayonini ko'rsatib o'tilgan. Mana ko'rib turganingizdek. Xo'p, unda men boshladim.
dasgohimiz tayyor bo'ldi. Video boshida aytganimdek, etap har bitta o'sha yasalish jarayonlarini ko'rsatishga harakat qildim. Xo'p, do'stlar, mana shu dasgohimiz har bitta egil kishi uchun o'sha ro'zg'orda kerakli buyum deb hisoblayman men. Mana masalan, hozir qistirib qo'yaman. Qistirib o'sha bolgarka bilan kesishingiz mumkin bo'ladi yoki yog'och qistirib qo'yib taralashingiz mumkin bo'ladi, bironta narsani o'tkilashingiz mumkin bo'ladi. Xolos, juda ham kerakli bir dasgoh deb hisoblayman. Harakat qildim, yasalish jarayonini ko'rsatib, do'stlar, o'sha sizlarga ulashga harakat qildim. Yoqqan bo'lsa like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Kelgusi videolarni kuzatishda davom eting. Yanada bundan yaxshiroq dasgohlarni yasab, video qilib chiqarishga harakat qilaman. Ko'rishguncha.